O'zbekiston hukumatiga Osiyo rivojlanish banki tomonidan 500 million dollar AQSh dollari hisobida COVID-19 ning asoratlari bilan kurashish uchun yana qo'shimcha mablag' ajratildi. Bu yarim milliard AQSh dollari miqdoridagi mablag' asosan test sistemalari, reagentlar va aholini moddiy rag'batlantirish uchun ishlatilishi ma'lum qilingan. Bundan avval Moliya vazirligining o'zining bergan ma'lumotiga ko'ra, taxminan 300 milliard so'm miqdoridagi mablag'lar test sistemalari va reagentlarni sotib olishga antikriz mablag' jamg'armasidan sarflangan. Bu o'rinda shunday savol tug'iladiki, nega bunday katta miqdorda shu mablag'ni olish zarur bo'ldiki, tashqaridan qarz olish shu test sistemalarini yanada sotib olish uchun. Va yana bir hayratlantiradigan tomoni shuki, bizda 1 milliard o'sha ishlatilgan 300 milliard so'm miqdoridagi mablag'ni o'zi taxminan 1 million odamni test sistemasiga yetadi, test sistemasiga yetadigan mablag'lar bo'lishi kerak mening hisoblarim bo'yicha. Bu nega yana qo'shimcha mablag'lar kerak bo'lyapti? Kuni kecha matbuotda e'lon qilindi. 3 oy davomida, karantin davomida 65 ta restoranlar va kafelar Toshkent shahrida yopilgan. Bu 650 ta ish o'rni kamida va 6500 kvadrat metr maydonlar bo'sh qoldi degan gap. Bunaqada biz faqatgina butun mablag'larni COVID-19 ga sarflaversak, boshqa muammolar qolib ketyapti-ku. Nega korxonalarga bugungi kunda imtiyozli kreditlar berish masalasi ko'tarilmayapti? Nimaga bu kreditlarning darajasi hozirgacha 21%dan 25%gacha tashkil qilyapti? Bunday kreditlarni olish uchun, abarot mablag'lari uchun olish uchun korxonalarda qanday faoliyat bo'lishi kerak? 50% daromad bo'lishi kerak, kamida 100% daromad normasi bo'lishi kerak. Buni olib sotuvdan boshqa hech kim qila olmaydi. Ishlab chiqarishda bunday daromad hech qachon bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Demakki, bizni ishlab chiqarishni rivojlantirish, investitsiya ishlab chiqarishga jalb qilish masalalari bugungi kunda bu ko'rilmayapti umuman. Bunday kredit darajasi bilan bu masalalar hal bo'lmaydi. Shuning uchun juda ham biz hayronmiz. Nimaga qarz olishga shunday yengil yondashilyapti-yu, lekin iqtisodiyotni ko'tarish masalasida yaxshi bir programmani ko'rmayapmiz. To'g'ri, ba'zi bir uzuq yuluq sohalarni ko'tarishga, masalan, turizm, qishloq xo'jaligi sohalarini ko'tarishga ba'zan qarorlar chiqyapti. Lekin umumiy bir yaxlit programmani, COVID-19 asoratlarini yengish masalasida yaxlit bir davlat programmasini hali ko'rganimiz yo'q.